Qaynonalar orzusidagi kelin. Bugundan boshlab mana bundan uxlaysiz. Ne kelin churgansiz? Yayrab oldingizda uxlatish uchun-da. Erini oldida uxlab nima qiladi? To'ppa-to'g'ri. Topgan pulim sizniki, oylik oldim. Oling, oyijon. To'g'ri. Sizga shundoq guldek bolamni berib qo'yganman. Ovqatda muncha go'sht ko'p. Voy oyijon, bozorlikni teytugi bilan adam qilib berganlar. Yevering. Bo'pti mayli. Oilaviy byudjetimizga zarar yetgani yo'q. Oyijon, kecha yeb yengi atrof kelishdi. Hammasini qaynopam bilan qaynsinimga olib keting. Kiyimlaringizchi? Kiyimlaringiz ham ko'payib ketdi, to'lash qoldi. Voy, men yalangga oyoq yuraman, hamma kiyimimni berib yuboraman. Qaynukangizni o'ylantiramiz. Oyijon, tag'in to'y qilaman deb ozib ketmang. O'shaning uchun adamni o'zlari mebel qilib beradi. Onam bosh oyoq sarpa qilib beradi. Gilamlarni ukamni do'kondan olamiz. Toshkentda 50% gacha zavod yarmarkasi boshlandi. Размер i 3,5 ga 6. O'zini narxi 5 million 581, скидка da 1 million 785. Qudalabob 3,5 ga 7. Sotilishi 5 million 700 bo'lgan bo'lsa, chegirmada 2 million 695. 3 ga 4, sotilishi 2 million 100 ming, скидка da 1 million 20 ming. Adresligi: Toshkent shahar, Sergeli, Yangi Hayot, shuni TMZ zavodni yonginasida yokida navigator Yandexlarga "Elmas gilam yarmarkasi" deb yozsanglar, shunday chiqadi. Kelaverasizlar. Oyijon, qaynopam yig'lab ketdilar. Oyijon. Voy, bu tushmidi?